Bo'pti ona, yaxshi o'tiring, men ketdim. Hey bolam, shoshma. Ha? Labbay. Ishga ketishingdan oldin menga $200 qarz berib ketgin. Qarz? Ha, qarz. Nima qilasiz shuncha pulni? Gapga berishim bor edi, keyin ustimga u bu narsa olsammikin deb atuvdim. Bo'pti. Qachon qaytarib berasiz? Qaytaraman. Pensiyamdan bo'lib-bo'lib qaytaraman, bola. Bo'pti. Hozir olib chiqaman. Xo'p. Mana. Faqat vaqtida qarzingizni uzasiz. Kelishdikmi? Albatta qaytaraman. Rahmat, bola. Yana mana bu pulni ham sizga. Mana. Voy vo, buncha ko'p pul nimaga? Men sendan faqat $200 so'ragandim. Bu meni qarzim. Sani qarzing? Bolaligimda kasal bo'lganimda uxlamasdan chiqqansiz, esingizdami? Uyqusiz o'tkazgan tunlaringizni haqqi. Bu pullar shularni bittasiga yetsa koshki edi. Voy, bolam. Puling o'zingga buyursin. Men mingdan ming roziman. Menga sog' salomat yursang, shuni o'zi katta baxt. Ha, onam, ha. Mani yana bitta qarzim bor. Yana qanaqa qarz? Bu qarzni hali ko'pchilik uzolgani yo'q. Bilasizmi? Menga o'xshagan farzandlar mana shu ikki og'iz gapni aytishga uyalishadi. O'zi ikki og'iz gap. Nimaga? Sizni yaxshi ko'raman degan gap. Men ham seni yaxshi ko'raman. Ha, onam, ha. Siz mendan qarz so'rab o'tiribsiz. Aslida haqiqiy qarzdor farzandlar emasmi? O'tinib so'rayman. Mana shu qarzlarimni bo'lib-bo'lib to'lagunimcha, iltimos. Meni tashlab bu dunyoni tark etib qolmang.